Assalomu alaykum, aziz mijozlar. Mana bir sirli mijozimiz keldi, o'zlarini ko'rsatmasligimizni so'rayapti. 200 ming. Agar mana shu o'zimizni mana ofitsiant bolamiz shuni ushlaydigan bo'lsa, mana 200 000 yutuq qo'yapti uchta urinishda. Bitta ushlash kerak. Bittada ushlash. Ya mayli, ikkitada ushla. Bos. Bor, ol, ol. Farqi yo'q. Mana shu singil. Mana shu singil. Og'zim. Videoga tushib qolaman-da. Bitta ketdi. Bitta urinishing ketdi. Nechta urinish o'zi? Uchta, aka. Uchta. Uchta urinish. Ammo sizlarga men ha, 99 marta urindim, ushlolmadim. To'g'risida endi, to'g'risida. Ushlolmadim. Sizlar Ular shu ushlab. Ikkinchisi ketdi. Ey! Ikkinchisi ketdi. Uchinchi urinish qoldi, oxirgi urinish. Nima qilsa qilsin, lekin shu menga ushladingmi? Shu anavini tortmaysanmi? Ey, ukajonim, ukajonim, mehribonim, aynanay, aynanay. Oxirgi urinishing. Bo'ldi, oxirgi urinish. Boburjon. Labay. To'g'ri berishi hammasi Hammasi bepul. Hammasi bepul. Ushlasa bo'ldi. Ushlasa bo'ldi.